Assalomu alaykum, Chorva O'zbekiston kanali obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. 2026-yil 31 iyul, haftani juma kuni, o'rtoqlar. Sotuvimizda to'rt bosh sut emdi buzoqchalari. Manzilimiz Toshkent viloyati, Yangiyo'l tumanida. Nomerlarimiz 99 kodi bilan 530 07 57. Shu nomerda Telegram, WhatsApplarimiz bor, onlayn savdolarimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar, o'rtoqlar. Mana, bir bosh g'unajinidan bor, uch bosh buqachasidan bor. Mana shunisi quloq raqam 95 g'unajini. Gibrid buqa, oq buqa, 94 raqamlisi ham buqa. Xo'p, jup raqamliklari buqacha ekan. Ha, toq raqamligi g'unajincha. Soniga to'rt bosh. To'rttalasini bir joyda olgan odamga narxi 51 million so'm deyapmiz. Ozgina xayri bor. O'zbekiston bo'ylab доставка sini qilib beramiz. Mana buzoqlarimiz. Ularni oy kuniga keladigan bo'lsa, haftalik, eng kichigi 5 kunlik. Mana. Mana bunisi g'unajinchasi. Buni kindiklarigacha ham turibdi hali. Quloq raqami 28 95. Mana. Alohida ham sotilaveradi, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, bunimiz gibrid varianti. Mana shu qora bilan otasi mingtal bo'lgan, shundan tug'ilgan. Quloq raqami 28 92. Bunisi 28 94, bu buqachasi. Va orqalari ham juda keng kelishgan narsa. Mana sifatlari zo'r. Mana badallari ham qarang, yorib yarki bo'lib turibdi. Endi boqsa, mehnatini qilsa bo'ladi, o'rtoqlar. Mana bunimiz 28 96, bu ham buqachasi. Mana sifatlari zo'r. Tanjoni sog', bemalol любой sigirga olib borib emizsanglar emadi. Bular onalarini og'iz sutini emizdirib, og'izdan chiqqandan keyin sotuvga chiqadi, o'rtoqlar. Donaga ham sotilaveradi, aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bu yoqqa qarab bitta yurg'izinglar, jon qushlarni. Ha, qarang buqani. Sog'ishga erinmayapsizmi, sigiringiz tepyaptimi, sut xatga o'tkazishni bilmayapsizmi? Mana yechim, o'rtoqlar. Mana. Mana buqani qarang. Mana ikkita qora olasini juplab olsanglar bir par bo'ladi, xudo xohlasa. Bittasi buqa, bittasi g'unajin shuni. Soniga to'rt bosh, вообще великан variantlardan, xudo xohlasa. Manzilimiz Toshkent viloyati, Yangiyo'l tumanida. Nomerlarimiz 99 kodi bilan 530 07 57. Chorva O'zbekiston uchun maxsus video, o'rtoqlar. G'unajini o'tdi mana 95. Bu gibrid varianti, quloq raqami 92 buqacha, 94 buqacha mana. Hop, bunisiniki 96 buqacha. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'lasizlar, kelaverasizlar, o'rtoqlar. Mana zo'rlarni olish uchun yil 12 oy, hafta 365 kun shunaqa sut emdi buzoqchalarimiz bor. Kimda kimga zarurat bo'lib qolsa, aloqaga chiqaverasizlar. Onlayn savdolarimiz bor. Zaklar tushadi, mollar yetib boraveradi. 12 ta viloyatga xudo xohlasa qilib bera olamiz kelishilgan holatda. Buzoqlarni qarang.